Xonali kvartirani puliga 3 xonali mana shunaqa tayyor kottej oling. Narxi ham zo'r. Narxi 70 ming. 1 sotik, 3 xona под ключ. Kirasiz, yashaysiz. Sergeli tumani, Xonobodda joylashgan. Mashinani tashqariga qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Tepalari навес qilingan. Darvozaxonaga tapchan qo'yib, oilaviy maza qilib o'tirsanglar bo'ladi. Uyimiz 100% pishgan g'ishtdan qurilgan. Kirganimizda hol keladi. Hamma xonalarga, holga chiroyli lyustralar ilingan. Mana bu mehmonxona, hamma joy теплый пол desiydi. Bu esa mebel texnikalari bilan кухня miz. Mana bu yerda umumiy санузел joylashgan. Hamma sharoitlari qilingan. Mana bu yerda bolalar yotoqxonasi, детский спальня joylashgan. Undan orqa hovlichaga chiqsanglar bo'ladi. Uyimizda havo aylanadi. Hamma xonamizga quyosh nuri tushadi. Bu esa kattalar yotoqxonasi, родительский спальня, ichida o'zini yuvinish xonasiga ega. Videoga like bosib, videoni kvartira narxida uy qidirgan yaqiningizga yuborib qo'ying. Rahmat.